Ey, Nuri, O? Kech payt bolalar bilan kontr bor, borasanmi? Да, конечно. Faqat uyda bo'laman. Uydan olasanmi? Bo'ldi, uyingdanmi? Olamiz. Bo'l, ko'rishamiz. Nuri! Nuri! Jamur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Nuri uydami namaqa? Yo, mazasi yo'q, uxlayotibdi. Ha, charchamay amaqa, mayli unda. Tinch bo'l. Yes, bolalar ham ketdi. Bemalol qizim bilan gaplashaman endi. Alo, uxlab qolmadingmi? E, men senga aytdim-ku, bemalol gaplashamiz endi. Hozir joyimga yotaylik, jonim. Ey, короче, kecha kontrni chopib bording. Lekin odamni xafa qilding, boru. Endi ataylab qilmadim-u. Voy. E, anavi qizni ko'ryapsanmi? O'sha qiz nomerini olib bersangchi. Qaysi? Anu qizmi? Да, o'sha o'rtoq, o'sha. Ha, bo'ldi, o'rtoq, nomeri qo'limda deb hisoblayver. Yoki san nomeringni berib kelaman, bo'ladimi? Ha, berib ko'r. Ey, nima bo'ldi, o'rtoq? Ha, berib keldim nomeringni. Ha, nima dedi? Ko'tarar ekansan. Ey, nima unaqa dedi? O'sha qizga berdingmi o'zi? Yo'q, qizga emas. Akasiga berib keldim. Now this looks like a